Bilasizmi, men uchun eng ajablanarli narsa nima? Alloh subhanahu va taolo buyuradi: "Hoy mening bandam, namozni qoyim qil. Sen men uchun kuniga 5 mahal namoz o'qishingni xohlayman." Bizlarning qanchamiz namoz o'qimaymiz? Va ishonchim komilki, sening arzigulik sababing yo'q. Bizlarning qanchamiz namoz o'qimaymiz? Juda ham ajablanarli sonlar. Namoz o'qmaydigan odamlarning soni ajablanarli ko'p. Men musulmonlarga qarab, "Axi, sen namoz o'qiysanmi?" desam, "Yo'q, birodar, bilaman, namoz o'qishim kerak, lekin men bandman, do'stim," deydi. Rostdanmi? Singlim, birodaram, kuniga 5 mahal namoz o'qigan, 20 daqiqa ajrata olmaydigan darajada bandmisan? Birgina namozni o'tkazib yuborish qanchalik yomon va katta gunohligini bilasanmi? Kimdir buni biladimi? Buning qanchalik yomonligini. Bugun odamlar aytishadiki, "Qara, alhamdulillah, u juda ham yaxshi bola, lekin shunchaki namoz o'qimaydi." Bilasizmi, din tarafdan u odamlarning eng yomoni. Lekin bugun biz din taraflama o'ylamaymiz. Biz odamlarning fikrlari orqali o'ylaymiz. "Yo'q, yo'q, alhamdulillah. Bu dunyodagi eng yaxshi odam. Qalbi juda toza, juda ham muloyim, juda ham g'amxo'r. Uning barcha sifatlari 100% komil. Lekin birgina aybi, uning kichkinagina aybi bor. U shunchaki namoz o'qmaydi." Bilasizmi, namoz o'qmaydigan odam Allohning nazdida? Sizlarga solishtirib orqali tushuntiraman. Sizlardan bir narsa so'rayman. Qotillik yomon narsa, shundaymi? Bu tuzoq savol emas. Qotillik yomon narsa, to'g'rimi? To'g'ri, juda yomon. Zo'ravonlikchi? Zo'ravonlik juda ham yomon ish, to'g'rimi? Bachavoz bo'lishchi? Bu jirkanch, shundaymi? Men ham bu dunyodagi eng jirkanch narsa deb o'ylayman. Barchalari katta gunohlar. Barchasi gunoh kabiralar. Aroq iste'mol qilishchi? Yomon, to'g'rimi? Narkotiklarchi? Yomon, to'g'rimi? Allohga qasamki, birodarlarim, opa-singillarim, diqqat bilan tinglang. Sen dunyodagi eng katta qotil bo'lishing mumkin. Sen dunyodagi eng jirkanch zo'ravon bo'lishing mumkin. Sen qo'lidan hech qachon aroqni idishini tushirmaydigan odam bo'lishing mumkin. Sen eng jirkanch gunohlarni sodir qilishing mumkin. Sen eng yomon va xavfli ishlarni qilgan bo'lishing mumkin. Men bu ishlarni qilishga targ'ib ma'nosida aytayotganim yo'q. Lekin sen gunohlarning eng jirkanchlarini qilgan bo'lishing mumkin. Sen bularning barchalarini qilgan bo'lishing mumkin. Bu gunohlarning barchalarini. Bu barcha gunohlar birgalikda Allohning nazdida birortangiz birgina namozni o'tkazib yuborishdan yengilroq. Buni bilarmidingiz? Siz birgina namozni o'tkazib yuborishingiz Allohning nazdida o'sha gunohlarni barchasini qilishingizdan ham yomonroq. Barchasini birgalikda. Ba'zilaringiz menga "Sen nima chakib olgansan o'z" deb qarashmoqda. Chunki bizning tushunchalarimiz yo'qolib ketgan. Namoz bu Allohning haqqi. Ba'zilar menga qarab, "U yaxshi odam, shunchaki namoz o'qmaydi" deyishadi. "Sen nima deyapsan o'zi? Namoz o'qmaslik nimani anglatishini bilasanmi? Bu nimani anglatishini bilasanmi?" Men yosh yigitlarni uylanayotganlarini ko'raman. Singillarim, qanday qilib namoz o'qmaydigan odamga turmushga chiqishga rozi bo'lishingiz mumkin? Keyroq mening oldimga yig'lab, "U seni aldab yurganini aytgani kelma. Agar bu odamning Allohga orqasini o'girgani jur'at etgan bo'lsa, senga qanday muomala qiladi deb umid qilib yuribsan? Yoki BMW haydab uchrashuvga kelganiga aldanib qoldingmi?" Rostdan, birodarlarim, opa-singillarim, sizlarga jiddiy gapiryapman. Namoz o'qimaslik. Va biz sizdan nega deb so'raymiz? Rostdan, chin qalbimdan so'rayman, nega namoz o'qimaysiz? Iltimos, menga arzigulik sabab ayting. Hech Alloh sizni bir marta bo'lsa ham tashlab qo'ydimi? Hech Alloh sizni bir marta bo'lsa ham ishonchingizni oqlamadimi? U sizni hech narsadan yaratdi. Sen hech narsa eding, bir tomchi eding. Hattoki bir tomchi urug' ham bo'lmagan eding. Keyin esa birgina urug' bo'lib onangning bachadoniga kirishingizni berdi. Uch zulmatning ichida bo'lsang ham u seni shakllantirdi. Seni dizayn qildi. 9 oy onangning qornida seni qorningni to'ydirdi. Senga onangning bachadoniga suv kirishni kim o'rgatdi? O'sha payt pullaring qayerda edi?
O'sha payt bizneslaring qayerda edi? Mashinalaring qayerda edi? Sening yaxshi ko'rgan qizing qayerda edi, birodarim? O'sha payt u qayerda edi? Mening yosh singlim Facebookdan yozishib yuradigan yigiting. Sen onangning bachadonida suzib yurganingda u qayerda edi? O'sha vaqt kim sizni to'ydirayotgan edi? 9 oy ichida u sizni biror marta ham och qoldirib ketmadi. Biror marta ham. Keyin esa 9 oydan so'ng Alloh imkonsiz ishni sodir bo'lishiga imkon berdi. U mana bunchalik hajmda bo'lgan narsani, mana bunchalik hajmda bo'lgan joydan chiqishga izin berdi. Farishtalar nozil bo'lishdi, qanotlarini yoyib turishdi. Sening onang deyarli o'likdek ko'ringan edi va sen bu hayotga kelding. Sen bu dunyoga kelding va Alloh buni sodir bo'lishiga izin berdi. Kimning yordami bilan? Nima maqsad bilan? Mening birodarim, singlim, seni Allohdan chalg'itayotgan narsa nima? Bu seni chalg'itayotgan narsa o'sha vaqt qayerda edi? Va sen dunyoga kelding. Sen kichkina, yordamsiz, yalang'och eding. Alloh seni o'rab qo'yishlariga izin berdi. Alloh sening onangga seni to'ydirishi uchun sut berdi. Onaning suti odamlarning barcha texnologiyalari bilan, barcha pullari bilan, barcha ilm fanlari bilan, barcha olimlari bilan haligacha ularning barchalari, haligacha Alloh sening onangning ko'kragiga solib qo'ygan sutning yarmicha bo'lsa ham o'xshash sutning formulasini ishlab chiqara olishmayapti. Yozda u sovuqlikni paydo qilib qo'ydi. Qishda issiqlikni paydo qildi. Sen u payt qayerda eding? Sening qo'llaring bor edi, lekin ishlata olmas eding. Sening oyoqlaring bor edi, lekin yura olmas eding. Va Alloh har kuni sen bilan edi. Alloh har kecha sen bilan edi. U hech qachon seni tashlab qo'ymadi. U senga yurishga izin berdi. U senga gapirishga izin berdi. U senga narsalarni ushlashga izin berdi. U senga o'rganishga izin berdi. Sen hech narsani bilmas eding, u senga o'rgatdi. Sen hisob-kitob qilishni boshlading. Sen yaxshi bilan yomonni, o'ng bilan chapni ajratishni boshlading. Endi esa birodarim, singlim, o'zing yurishni o'rganib qolganing uchun, 1-2 so'm topib o'zingni qorning to'ydira olganing uchun, endi sen Allohga muhtoj emasmisan? Endi esa Allohga vaqt ajratgani bandmisan? Namoz o'qigani mening vaqtim yo'q. Unda nimaga vaqting bor, birodarim, singlim? Juda ajablanarli. Qanday qilib bunday bo'lishi mumkin? Ey Robbim, sen menga shunchalik ko'p narsa berdingki, mendan esa atigi 5 mahal namoz o'qishni so'rayapsan. Bu sen uchun shunchalik ilojsiz, shunchalik qiyinmi? Men sendan sheyx bo'lishni so'rayotganim yo'q. Men sendan olim bo'lishni so'rayotganim yo'q. Men sendan nimadurlar qilib yuborishni emas, 5 mahal namoz o'qishni so'rayapman. Tasavvur qiling, sizlardan biringiz. Rostdan ham tasavvur qiling, sizlardan biringiz. Sizning dunyoga kelishini kutayotgan farzandingiz bor va bu farzandingiz dunyoga keldi va uning hech narsasi yo'q. Va siz u uchun qattiq ishlaysiz, uni himoya qilasiz, uni kiyintirasiz, uning qornini to'ydirasiz. U uchun uxlamaysiz. Nechidir yil shunday bo'ladi. Oldingizda katta bo'ladi. Yosh yigit yoki yosh qiz bo'lganini ko'rasiz. Va bir kuni, kunlarning birida ishdan kelib, "Bolam, falon ishda menga yordam berib yubor" desangiz, "Meni sizga vaqtim yo'q. Juda ham bandman" desa, nimani his qilasiz? Nimani his qilasiz? Nimani his qilgan bo'lardingiz? Alloh nimani his qiladi? Namoz vaqti kirsa-yu. Va ha, bilaman, siz buni tilingiz bilan aytmaysiz. Siz hol tilingiz bilan, amallaringiz bilan aytasiz. Ey Alloh, men bandman. Men bandman, Alloh. Mening birodarlarim va singillarim, shunchalik ko'p vaqtimizni o'g'ol qilamizki, Allohga qasamki shunday vaqt keladiki, biz dod solib afsuslanamiz. Men sizdan yalinaman, to'g'risi sizlarga yalinaman. Umringizni uvol qilmang. Men bundan moddiy foyda olmayman. Meni bu yerga kelishim uchun to'lashgani yo'q. Men sizdan yordam so'raganim yo'q. Sizdan pul so'raganim yo'q. Sizdan hech narsa so'raganim yo'q. Sizdan so'raydigan yagona narsam o'zingiz uchun o'zgaring. Men sizga aytayapman, men butun dunyoni aylanib chiqdim. Yagona haqiqiy baxtni siz faqatgina Alloh bilan topa olasiz. Bu hazil emas. O'tmishdagi ulamolar aytishar edi. Allohga qasamki, agar dunyoning qirollari bizning Alloh bilan munosabatimiz sabab qalbimizda paydo bo'lgan rohatni bilishgan deydi, qilichlarni yalang'ochlab uni qo'lga kiritish uchun biz bilan urushishar edi.
Qarang, qanchadan qancha mashhurlar o'zlarini o'ldirishmoqda. Nega? Ularda siz bilan men ortadan yugurib yurgan hamma narsalar bor. Biz mashhurlikni, obro'ni, mashinalarni, uylarni xohlaymiz. Bular ularda bor. Nega unda ular o'zlarini o'ldirishmoqda? Nega? Chunki qalblarda bo'shliq bor. Qalbimda nimadir yetishmayapti. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadi: "Ala bizikrillah, dar haqiqat Allohning zikr bilan." Qalblar nimani topadi? Alloh aytayaptiki, qalblar rohatni topadi.